Mavzu modulli tenglamalar va ularni yechish usullari. Noma'lum modul belgisi ostida bo'lgan barcha tenglamalarga modulli tenglamalar deyiladi. Modulli tenglamalarni 3 usulda ishlash mumkin. 1-chi usul modulni ta'rifidan foydalanib yechish, 2-chi usul tenglamaning ikkala qismini kvadratga ko'tarish, 3-chi usul geometrik usul. Modulli tenglamalarga doir misollar ishlaganimizda biz juda ko'p holatlarda asosan yuqoridagi mana bu ikkita usuldan foydalanamiz. Modulli tenglamalarni yechishning geometrik usulini alohida keyingi darslarimizda o'rganib chiqamiz. Endi esa birinchi usulda, ya'ni modulning ta'rifidan foydalanib yechish usulida bizga kerakli bo'ladigan bir nechta asosiy qoidalarni va xossalarni o'rganib chiqamiz. Dastlab modulning eng asosiy xossasini eslab olamiz. Moduldan chiqqan ifoda yoki son doimo nomanfiy bo'lishi kerak bo'ladi. Ya'ni 0 ga teng bo'lishi mumkin yoki 0 dan katta bo'lishi mumkin. Hech qachon moduldan chiqqan ifoda manfiy ifodaga teng bo'la olmaydi. Mana shu asosiy xossadan kelib chiqib keltirilgan ikkita qoidani o'rganib chiqamiz. Biror bir berilgan ifodani moduldan chiqarishimiz uchun mana shu ifoda musbat yoki manfiyligini biz aniq bilishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi qoida, modulni ostidagi turgan ifoda agarda doimo musbat son bo'ladigan bo'lsa, moduldan chiqadigan ifoda mana shu ifodani aynan o'ziga teng bo'ladi. Ikkinchi qoida, agar modul belgisi ostidagi ifoda manfiy son bo'ladigan bo'lsa, moduldan chiqqan ifodamiz mana shu berilgan ifodaga qarama-qarshi ifoda bo'lish kerak bo'ladi. Ya'ni fx mana funksiyamiz manfiy son bo'ladigan bo'lsa, moduldan chiqqan ifoda minus fx ga teng bo'ladi. Fx ning o'zi manfiy bo'lganligi uchun yonidagi minus bilan musbat ifodaga teng bo'ladi. Demak, moduldan chiqqan ifoda doimo musbat bo'lishi kerak. Hech qachon manfiy bo'la olmaydi. 3-chi qoida, agar ikkita modulli ifoda bir-biriga tenglanadigan bo'lsa, dastlab birinchi modul ichidagi turgan ifodani ikkinchi modul ichidagi turgan ifodani o'ziga tenglaymiz va birinchi modul ichidagi turgan ifodani ikkinchi modul ichidagi turgan ifodani qarama-qarshisiga tenglaymiz. Hosil bo'lgan ikkita tenglamaning yechimlari modulli tenglamaning yechimlari hisoblanadi. Chunki bu tenglamalar modulli tenglamaga teng kuchli bo'ladi. Yoki bo'lmasam, ikkinchi modul ichidagi turgan ifodani, ya'ni gx ni birinchi modul ichidagi turgan ifodaga tenglashimiz ham mumkin va ikkinchi modul ichidagi turgan ifodani birinchi modul ichidagi turgan ifodani qarama-qarshisiga, ya'ni minusligiga tenglab ishlashimiz ham mumkin bo'ladi bu tenglamamizni. Ya'ni bu ikki holatda ham modulli tenglamamizni ishlaganimizda javoblarimiz doimo bir xil chiqadi. 4-chi qoida, modulli ifodamiz biror o'zgarmas songa teng bo'ladigan bo'lsa, mana shu o'zgarmas sonimiz doimo nomanfiy son bo'lishi kerak, ya'ni 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak. Agarda modulli ifodamiz manfiy songa tenglanadigan bo'lsa, bu tenglamamiz bo'sh to'plam bo'ladi, chunki moduldan chiqqan ifoda hech qachon manfiy son bo'lmaydi. Shuning uchun ham mana bu yerda nomanfiylik sharti berilgan. Demak, modul ichidagi turgan ifodani bir marta shu o'zgarmas sonni o'ziga tenglar ekanmiz. Ikkinchi holatda mana shu o'zgarmas sonni qarama-qarshisiga tenglab, ikkita tenglamani yechimlarini topishimiz kerak bo'ladi. Bu ikkita tenglamani yechimlari modulli tenglamamizning yechimlariga teng bo'ladi. Endi esa yuqorida o'rgangan qoidalarimiz asosida modulli tenglamalar mavzusiga doir misollar yechimini o'rganib chiqamiz. Demak, birinchi savol, berilgan tenglamaning ildizlari yig'indisini toping. Demak, tenglamamizni o'zini yozib olamiz. Modulda, demak, x kvadrat plus 5x 6 ga teng ekan. Demak, modulli ifodamiz o'zgarmas songa teng. Demak, yozib olamiz. Modul ichidagi turgan ifoda x kvadrat plus 5x, demak, birinchi holatda 6 ga teng bo'lishi mumkin. Ikkinchi holatda x kvadrat plus 5x, demak, minus 6 ga teng bo'lishi mumkin. Mana bu hosil bo'lgan ikkita kvadrat tenglamalarini ishlab, modulli tenglamaning ildizlarini topamiz. Kelinglar, buni birinchi tenglama, buni ikkinchi tenglama deb olamiz. Demak, birinchi tenglamani ishlaymiz. X kvadrat plus 5x minus 6 teng 0 ga. Demak, kvadrat tenglamaning ildizlarini topadigan bo'lsak, demak, x plus 6 ko'paytiruvchi ajratib olamiz. X minus 1 teng 0. Demak, birinchi ildizimiz minus 6 ga teng bo'lar ekan, ikkinchi ildizimiz 1 ga teng bo'lar ekan. Endi ikkinchi tenglamani ishlashga harakat qilamiz. X kvadrat plus 5x plus 6 teng 0. Kvadrat uchqatni ko'paytiruvchi ajratamiz. X plus 2
x plus 3 teng 0 ga. Endi har bir qavsni 0 ga aylantiruvchi qiymatlar, demak x 3-chi ildizimiz demak minus 2 ga teng bo'ladi. 4-chi ildizimiz minus 3 ga teng bo'ladi. Demak, berilgan mana bu modulli tenglama 4 ta ildizga ega ekan. Demak, bizdan ildizlari yig'indisi so'ralgan. Minus 6 qo'shilgan 1 qo'shilgan minus 2 qo'shilgan minus 3. Demak, barcha ildizlarni yig'indisi minus 10 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob D variantda berilgan. Keyingi misolimizni ishlashga harakat qilamiz. A ning qanday qiymatlarida berilgan tenglik o'rinli bo'ladi? Dastlab berilgan tengligimizni yozib olamiz. Modulda A plus 2 teng ekan minus A minus 2 ga. Demak, modulda A plus 2 teng bo'ladi. Minus 1 ni qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsak, qavs ichida qoladi. A plus 2. Demak, yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak, modulning ichida a plus 2 ifoda joylashgan. Moduldan chiqqan ifoda xuddi shu ifodani qarama-qarshisiga teng, ya'ni minus a plus 2 ga teng bo'lmoqda. Demak, bunday holat qanday shartlarda bajarilar edi? Shuni eslab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, modulning ichidagi turgan ifoda agarda doimo manfiy bo'ladigan bo'lsa, moduldan mana shu ifodani qarama-qarshisi chiqar edi. Shuning uchun a plus 2 kichik yoki teng 0 dan bo'ladi. Shundagina moduldan minus a plus 2 chiqadi. Demak, bu tengsizlikni ishlaydigan bo'lsak, a kichik yoki teng minus 2 dan bo'ladi. To'g'ri javob demak D variantda joylashgan. Keyingi misol tenglamaning nechta ildizi bor? Demak, dastlab modulli tenglamani o'zini yozib olamiz. Modulda demak x plus 1 teng bo'lar ekan modulda 2x minus 1 ga. Demak, bu tenglamani ikkita usulda ishlashga harakat qilamiz. Demak, birinchi usul. Birinchi usulda modulni ta'rifidan foydalanib ishlaymiz. Demak, birinchi modul ichidagi turgan ifodani, ya'ni x plus 1 ni dastlab tenglaymiz ikkinchi modul ichidagi turgan ifodani o'ziga, 2x minus 1 ga. Ikkinchi holatda x plus 1 ni tenglaymiz ikkinchi modul ichidagi turgan ifodani qarama-qarshisiga, 2x minus 1 ga. Demak, mana shu ikkita tenglamalarni yechimi modulli tenglamani yechimi bo'ladi. Demak, birinchi tenglamani ishlaymiz. Yuqoridagi tenglamani ishlaydigan bo'lsak, x teng 2 ga teng bo'ladi. Ikkinchi tenglamani ishlaydigan bo'lsak, x plus 1 teng bo'ladi. Demak, minus 2x plus 1. Demak, 3x teng bo'ladi 0 ga. Bu yerdan x teng 0 degan yechimlarimiz kelib chiqadi. Demak, modulli tenglama ikkita yechimga ega ekan. Birinchi ildiz 2 ga teng, ikkinchi ildiz 0 ga teng. To'g'ri javob C variantda joylashgan. Endi bu modulli tenglamamizni ikkinchi usulda ishlashga harakat qilamiz. Ya'ni tenglikning ikkala tarafini kvadratga ko'tarish usulidan foydalanamiz. Tenglamaning ikkala tomonidagi turgan ifoda musbat sonlar bo'lganligi uchun ikkita tomonini kvadratga oshirib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Demak, modulda x plus 1 ni kvadrati teng bo'ladi. Modulda 2x minus 1 ni kvadratiga. Endi biz modulda a ning kvadrati a kvadratga teng degan xossadan foydalanishimiz kerak bo'ladi. X plus 1 ning qavs kvadrati teng bo'ladi 2x minus 1 ning qavs kvadratiga. Demak, x kvadrat plus 2x plus 1 teng bo'ladi 4x kvadrat minus 4x plus 1 ga. Demak, 3x kvadrat minus 6x teng 0 kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Bu yerdan 3x ni qarshisini tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, x minus 2 teng 0. Endi har bir ko'paytirish uchun alohida alohida 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. Demak, x 1 0 ga teng bo'ladi va x minus 2 teng 0 tenglamani ishlaydigan bo'lsak, x 2 2 ga teng bo'ladi. Demak, bu usulda ishlaganimizda ham 2 ta ildizga ega bo'ldi. Demak, javob 2 ta. Keyingi misol berilgan tenglamaning ildizlari yig'indisini toping. Demak, modulda x plus 1 teng ekan 2 ko'paytirilgan modulda x minus 2 ga. Demak, bu modulli tenglamani ishlashda ikkinchi usuldan foydalanishimiz mumkin bo'ladi, ya'ni tenglikning ikkala tarafini kvadratga oshirib yuborish usulidan. Demak, x plus 1 ni
kvadratı teng bo'lar ekan. 2 ko'paytirilgan x minus 2 ni kvadratiga. Demek x kvadrat plus 2x plus 1 teng bo'ladi. 4 ko'paytirilgan x kvadrat minus 4x plus 4 ga. Demek x kvadrat plus 2x plus 1 ifade teng bo'ladi. 4 x'nin kvadratı minus 16x plus 16 ga. Demek 3x kvadrat minus 18x plus 15 teng 0. Tenglikni ikkala tarafını 3 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, x kvadrat minus 6x plus 5 teng 0. Keltirilgan kvadrat teğnama hosil bo'ladi. Endi ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak, x minus 5 x minus 1 teng 0. Demek birinchi ildizi 5 ga teng bo'lar ekan, ikkinchi ildizi 1 ga teng bo'lar ekan. Bizdan demek teğnama ildizlari yig'indisi so'ralgan. Demek x 1 plus x 2 teng bo'lar ekan, 5 plus 1 ga ham 6 ga teng bo'ladi. To'g'ri javob demek D variantda joylashgan. 2-yingi misol, teğnamaning butun sonlardan iborat ildizlari nechta? Demek yozib olamiz. Modulda x minus 1 ko'paytirilgan. Modulda x plus 2 teng 4. Bu teğnamani ishlashda biz modulning yana bir xossasini hisob olishimiz kerak bo'ladi. Demek modulda A ko'paytirilgan modulda B ni biz modulda A ko'paytirilgan B ko'rinishida yozishimiz mumkin bo'ladi. Demek modul ifodalarining ko'paytmasi ko'paytmaning moduliga teng bo'ladi. Bu modulning asosiy xossalaridan biri. Shu xossadan foydalanamiz. Demek biz mana bu ikkita ko'paytuvchini bitta modul ichida yozishimiz mumkin bo'ladi. X minus 1 ko'paytirilgan demek x plus 2 modulda teng bo'ladi 4 ga. Demek modulda x kvadrat min plus x minus 2 teng bo'ladi 4 ga. Demek birinchi holatda x kvadrat plus x minus 2 ni 4 ni o'ziga tenglaymiz. İkinci holatda x kvadrat plus x minus 2 ni minus 4 ga tenglaymiz. Mana shu ikkita kvadrat teğnamalarini ishlab teğnamaning ildizlarini topib olamiz. X kvadrat plus x minus 6 teng 0. Ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak x plus 3 x minus 2 teng 0. Demek birinchi ildizi minus 3 ga teng bo'lar ekan, ikkinchi ildizi 2 ga teng bo'lar ekan. Endi bu kvadrat teğnamani ishlaymiz. X kvadrat plus x demek plus 2 teng 0. Demek diskriminantni hisoblaydigan bo'lsak 1 minus 4 ko'paytirilgan 1 ko'paytirilgan 2. Demek minus 7 ga teng bo'lmoqda. Diskriminant kichkina 0 dan. Demek bu kvadrat teğnama yechimga ega emas. Demek berilgan modulli teğnama 2 ta ildizga ega ekan. Demek doğru cevap A variant bo'ladi. Keyingi misol, teğnama ildizleri ko'paytmasini toping. Demek x minus 2 ning x kvadratı minus 4 ko'paytirilgan modulda x minus 2 qo'shilgan 3 teng 0. Demek biz modulni yana bir xossasini eslab olamiz. Modulda A ning kvadratı A kvadratga teng bo'ladi doimo. Demek e'tibor qaratamiz, x minus 2'ler bu yerda o'xshash ifodalardir. Demek modulda x minus 2'ni kelinglar t deb belgilab olsak, x minus 2'nin qavs kvadratı demek t kvadratga teng bo'ladi mana bu yuqoridagi xossaga ko'ra. Demek belgilashlarni olib borib qo'yamiz o'z o'rniga. T kvadrat minus 4'te t plus 3 teng 0 kvadrat teğnama hosil bo'ladi. Demek t minus 1 t minus 3 teng bo'ladi 0 ga. T 1 1 ga teng bo'ladi, t 2 3 ga teng bo'ladi. Demek x minus 2 modulda birinchi holatda 1 ga teng bo'lar ekan, ikkinchi holatda modulda x minus 2 teng bo'lar ekan, demek 3 ga. Bu modulli teğnamani ishlaydigan bo'lsak x minus 2 birinchi holatda 1 ga teng bo'ladi, x minus 2 ikkinchi holatda minus 1 ga teng bo'ladi. Demek x 1 3 ga teng, x 2 miz demek
1'ga teng bo'ladi. İkinci modül teynamamızın şey degen bo'lsak, x-2'ni birinci holatda 3'ga tenglaymiz. x-2'ni ikinci holatda -3'ga tenglaymiz. Demek üçüncü ildizi 5'ga teng bo'ladi. Törtüncü ildizimiz ise demek -1'ga teng bo'ladi. Demek savolda barcha teynama ildizlarning ko'paytmasi so'ralgan. 3 ko'paytirilgan 1, ko'paytirilgan 5, ko'paytirilgan -1'ni hisoblaydigan bo'lsak -15'ga teng bo'ladi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. Keyingi misol berilgan teynama ildizlari yig'indisini toping. Demak, teynamani o'zini yozib olamiz. Modulda 1 minus, modulda 1 minus x teng bo'lar ekan 0.10'dan 5'ga. Dastlab eng katta modulni tashlab yuboramiz. Buning uchun birinchi holatda yozib olamiz 1 minus modulda 1 minus x ifoda 0.10'dan 5'ni o'ziga teng bo'lishi kerak. Ya'ni mana katta modulni tashlab yubordik. İkinci holatni mana bu yerdan yozaman. İkinci holatda 1 minus 1 minus modulda teng bo'lishi kerak. 0.10'dan 5'ga qarama-qarshi son, demak -0.10'dan 5'ga teng bo'lishi kerak. Mana shu ikkita holatni alohida-alohida ishlab teynamani ildizlarini topishimiz kerak bo'ladi. Demak 1 minus x modulda teng bo'ladi 0.10'dan 5'ga. Yana bir modulli teynama hosil bo'ldi. Demak buni ham ikkil holatda bo'ladi. 1 minus x ni o'zi 0.10'dan 5'ga teng bo'ladi. İkinci holatda 1 minus x ni o'zi -0.10'dan 5'ga teng bo'ladi. Demak birinchi ildizimiz 0.10'dan 5'ga teng bo'ladi. İkinci ildizimiz esa 1.10'dan 5'ga teng bo'ladi. Endi mana bu ikkinchi holatdagi teynamani ishlaymiz. 1 minus x modulda teng bo'ladi. Demak 1.5'ga. Bu yerdan 1 minus x dastlab 1.5'ni o'ziga teng bo'ladi. Keyin 1 minus x minus 1.5'ga ham teng bo'lishi mumkin bo'ladi. Demak 3-chi ildizini topadigan bo'lsak minus 0.10'dan 5'ga teng bo'ladi. 4-chi ildizimiz esa 2.10'dan 5'ga teng bo'ladi. Demak barcha ildizlari yig'indisi so'ralgan. 0.10'dan 5 qo'shilgan 1.10'dan 5 qo'shilgan minus 0.10'dan 5 qo'shilgan 2.10'dan 5. Demak ular yig'indisi 0 bo'lib ketadigan bo'lsa javob 4'ga teng bo'ladi. To'g'ri javob B variantida joylashgan. Keyingi misol berilgan teynamani yeching. Demak modulda z ko'paytirilgan z ning 4-chisi minus 27 ko'paytirilgan modulda z kvadrat teng 0. Demak bu teynamani ishlashda ham modulni bir nechta asosiy xossalarini eslab olamiz. Demak yuqorida o'rgangan xossamiz modulda a ni kvadrati teng a kvadratdan foydalanamiz hozir hamda a kvadratning moduli modulda a ning kvadratiga tengligidan ham foydalanamiz. Demak modulda z ko'paytirilgan z ni 4-chisini biz modulda z ni 4-chisi ko'rinishda yozishimiz mumkin bo'ladi. Minus 27 ko'paytirilgan modulda z kvadratni modulda z ning kvadrati ko'rinishda ham yozishimiz mumkin. Teng 0 ga. Demak modulda z ning 5-chi darajasi minus 27 ko'paytirilgan modulda z ning kvadrati teng 0. Modulda z ning kvadratini qasdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, modulda z ning kubi minus 27 hosil bo'ladi. Teng 0 ga. Har bir ko'paytuvchi uchun alohida-alohida 0 ga tenglab chiqamiz. Demak, modulda z ning kvadrati 0 ga teng bo'ladi. Modulda z ning kubi minus 27 teng 0 ga. Demak modulda z 0 ga teng, bu yerdan z 1 0 ga teng kelib chiqadi. Modulda z ning kubi 27 ga teng. Modulda z teng bo'ladi, demak 3 ga. Bu yerdan z ning ikkita qiymati chiqadi. Demak z ikkinchi ildizimiz 3 ga teng bo'ladi. Z 3 uchinchi ildizimiz demak minus 3 ga teng bo'ladi. Demak javob teynamaning ildizlari demak minus 3, 0, hamda 3. To'g'ri javob D variantda ko'rsatilgan. Keyingi misolni ishlashga harakat qilamiz.
Agar da modulda x minus 2 qo'shilgan 3x minus 6 ga teng bo'lsa, modulda x ning qiymatini toping. Demak, yozib olamiz. Modulda x minus 2 qo'shilgan 3x minus 6 ga teng bo'lsa, demak, modulda x ning qiymatini topishimiz kerak ekan. Modulda x minus 2 teng bo'ladi minus 3x minus 6 ga. Demak, moduldan chiqqan ifoda doimo nomanfiy son bo'ladi. Shuni belgilash kiritib olamiz. Minus 3x minus 6. Demak, shart beramiz. Katta yoki teng 0 dan. Doimo mana shu shartga bo'ysunishi kerak bo'ladi. Bu yerdan hosil bo'ladiki, 3x kichik yoki teng minus 6 dan. Bu yerdan x kichik yoki teng minus 2 dan hosil bo'ladi. Demak, biz yechgan tenglamaning yechimlari mana shu oraliqqa tushish kerak, ya'ni minus 2 ga teng bo'lishi mumkin yoki undan kichkina bo'lishi kerak bo'ladi. Demak, mana bu modulli tenglamani ishlashga harakat qilamiz. Modulni ichidagi turgan ifodani birinchi holatda, demak, x minus 2 ni minus 3x minus 6 ni o'ziga tenglaymiz. Ikkinchi holatda modulni ichidagi turgan ifodani moduldan chiqqan ifodani qarama qarshisiga tenglaymiz, ya'ni minus minus 3x minus 6 ga. Demak, birinchi tenglamani ishlaydigan bo'lsak, 4x teng bo'ladi minus 4 ga, x teng bo'ladi, demak, minus 1. İkinci tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, x minus 2 teng bo'ladi 3x plus 6 ga. Demak, 2x teng bo'ladi minus 8 ga, x teng bo'ladi minus 4 ga. Demak, birinchi tenglamamizni yechimi minus 1 ga teng. Minus 1 mana bu oraliqga tushmaydi. Demak, bu bizda yechim bo'la olmaydi. İkinci yildan minus 4, minus 2 dan kichkina bo'lganligi uchun yechim bo'la oladi. Demak, tenglamamizning yechimi javob x minus 4 ga teng ekan. Agarda x minus 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa, modulda x'imiz teng bo'ladi. Demak, 4 ga. To'g'ri javob A variantida joylashgan.